muvaffaqiyatli yakunlab yana qaytdi elitaga va bu yil qolmoqchi. Qosimov to'pni yetkazdi to'g'ridan to'g'ri. Faqat uchalik omadi kelmayapti. Masalan, biron marta yutmadi-da. Har o'yinni yutqizadigan jamoa ham emasdi. Boshida taqvim yomon emasdi. Kartishka Sanjar Tursunovga mana shu qo'pollik uchun. Hammasi qoida bo'yicha ishlanadi. Juda to'g'ri qaror. To'p o'tib ketdi, oyoq tashlanyapti-da. Bu yerda masofa u qadar ham uzoq emas. 25 metrlar chamasi. To'g'ridan to'g'ri zarba berish ham mumkin. Yuqoridan yetkazildi, zarba yo'llandi, noaniq ketdi. Vaqtida terma jamoaga ham jalb etilardi. Hozir Dilshod kirib bordi, to'xtadi, pas berishga intildi, Haq Nazariyga to'pni yetkazdi. O'zi qayta qabul qildi, ichkariga uzatdi, Buaki kutib qoldi. Top OKMK'da zarba bilan tugadi. Anzur hujumchi emas, baribir ahamiyat kasb etishini men 5-6 ta futbolchi bilan suhbatda deyarli endi hammasi bir xil gapirmagan. Ma'no mazmun xuddi shunga zarbani yo'llay olishmadi. Bu vaziyatda Tursunovning uzatmasi endi bu uzoq davom etgan qisqa paslardan keyin uzun uzatma edi. Nima bo'ldi? Darvozabonga to'p keldi. Chiqib borishdi. Oyog'ini qayirib oldim. Otib oldi, oyog'i qayrilib ketdi menimcha. Shu ushlab olish paytida. Mirjalol Qosimov. Ha. OKMK'da unga hozir esa gol bo'lishi mumkin edi. Zarba yo'llandi. Sizga oldindan ma'lum, bu Superliga o'tkinchi o'yinlar qolmadi. Lekin Qizilqum bilan endi Metallurg Surxonga boy berdi, yomon o'ynamadi-da. Metallurg'ning oxirgi o'yinlarini kuzatdim. Kubokda Bunyodkor bilan kartochka oladi. Qizil kartochka olmaydigan vaziyatlarda ham ataylab olgandek bo'laveradi. Tahlil qilsangiz, hozir esa zarba noaniq. Tursunovga boltiklar sekin-sekin o'ziga kelyapti. Qolgi Buxoroni Bakoyev yaxshilashga urinyapti. Qolgan jamoalar haqida bo'sh deya olmaymiz. O'rtada yurganlar bor o'sha. Andijon yaxshi jamoa. Bir Anzur. Burchak zarbasi yuqoridan to'p yetkazib berildi. Himoyachilar qaytardi. To'p esa o'tib ketdi. Endi yuqoridan ichkariga kurash avjida. To'p esa o'tgan gal Robin Sanchez tushgandi asosida. Hozir esa Shohnazar yurish qildi, zarba berdi, burchak zarbasi ishlab oldi. Yo'q, to'p tegdimi? Ko'raylikchi. Shohnazar men fikrimga qo'shildi. Endi bu yerda tegmagan bo'lishi ham mumkin. Qani? Sezmagan u. Juda bir keskin farq qilmaydi. Va Haq Nazari. Stadiondagilarga xalaqit qilishi mumkin edi o'yinni yaxshi kayfiyat bilan kuzatish uchun, kuzatishiga. Chunki u gol Arvada kelganda aytib ketdim, Yosib ichkariga pas berdi. Buaki o'zgartirdi. Sanjar tepdi top tashqariga hozircha. Gol yo'q. Buakini kuylagidan ozgina tortgandik, lekin bu muvozanatni buzib topga intilishdan cheklab qo'yadi, ishlab kelmoqda. Hozir esa Xurshid G'iyosov zarba berdi. Top darvoza ustuniga. Mana qarang. Abdullayev pas berdi. Sanjar zo'r kirib bordi, pas berdi. G'iyosov zarba yo'lladi. Top darvoza ustuni bilan salomlashdi. Maxsus platformada kuzatib borishyapti. Olimpik Nefshon esa sport telekanalida jonli efirda namoyish etilmoqda. Berishdi ham darvoza ustuniga to'p 45-2 daqiqada tekkandi. Yosmin zarbasi darvozabondan ham o'tib ketganda darvoza ustuni Turonjoniga aro kirdi. Qolgan vaziyatlarda menimcha bu yerda juda bir xavfli epizodlar ko'rmadik. Yana to'qnashuv, yana jarohat olgan o'yinchi Bilolxon Toshmirzayev. Bilolxon Toshmirzayev juda ko'p yuguryapti va bu kartochka, bu sariq. Abdulla Abdullayev. Bu sariq. Kamidi. Shuning uchun yutqizib turganda OKMK ikkita gol urgandi. Bugun Toron yopiq o'ynayapti, ikkinchi taymda qiynalyapti. Mehmonlar G'iyosov yuqoridan ko'tardi. Tursunov gol! Sanjar Tursunov gol urdi. OKMK hisobda oldinga chiqib oldi. Golni nishonlashdi. Yaqinroq hissetishingiz mumkin-da. Juda intifoq bu jamoa. Mana qarang, G'iyosov zo'r ko'tardi-da oldindan. Bu yerda ofsayd haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas. Toza gol, bu yoqdan chiqib boryapti. To'pni oyog'iga tushirib beryapti Sanjarni. Xurshid Qosimov boshlab bergan hujum
Toshmirzayev qarshi oldi Xurshid G'iyosovni, lekin to'xtatib qola olmadi. Yuqoridan to'pni ko'tardi, o'rtada himoyachilar qolib ketdi. Sanjar bu tomondan kelib urib ketdi. Mana gol. Bu tomondan kelib to'pni darvozaga tepib kiritib yuboryapti. İkinci assentda masalan golga Xurshid medallar uchun emas, chempionlik uchun kurashadi aynan. Do'stlar, zarba, Turonda imkoniyat. Darvoz tomon zarba berildi. Kerak bu murabbiylar. Hozir esa bu akida imkoniyat. Zo'r pas, G'iyosov. Zarba. Buyog'iga 20 daqiqa qanday kechadi? Birga bir vaziyat. Humoyun Murtazoyev kirib bordi, zarba. Foydalana olmayapti Humoyun Murtazoyev. Yana bir uzatma qadrli do'stlar. Bu safar rafta gol ham bo'lishi hech gap emasdi. Botir Ali Ergashev Sardor Rahmonovga e'tiroz bildirganicha bor hozir. Kinisib suni ofsayd keltirishda xatoga yo'l qo'ydi. Birga bir bor foydalana olmayapti Murtazoyev. Qaytdi do'stlar, burchak zarbasi. Golmi? Yo'q. Yo'q do'stlar. Qo'liga tegdi dedi Humoyun Murtazoyev yana yaqin masofadan uni hech kim qo'riqlamadi. Tekkan bo'lsa penalti beriladi. Hop, Dilshod Ahmadaliyevni qo'liga to'p tegdimi? Bu kadrda ko'rinmadi. Menimcha to'l harakati bor u tizzadan qaytdi yo'q. Hop, keyingisi. Qo'lga tegmagan, u tizzaga tegdi. Menimcha ko'rish kerak bor hakam, aniq ko'rinadi-yu hakamga. Menga ko'rinishi qo'lga tegsa buni qaytib ketmaydi, tizzaga tegib qaytib ketdi. Lekin qo'li ham harakatga kelgandi. Hozircha menda takrorlab qalanib ko'rganda xulosa shunday. Menimcha sizda ham shunaqa. Turon muxlislari bu yerda tekkan bo'lsa zo'r bo'lar deb ko'rgan bo'lishi mumkin, lekin ular ham ko'rib turibdi-ku bu vaziyatda. Yoki bundan ham aniq ko'rsatadigan kadr bo'lsa, mana muxlislar penalti kutishyapti. Xo'sh. Bahsliydi, shuning uchun hakam kelishigacha kutdi. Mana kattalashtirib ko'rsatilyapti. VAR penalti bormi yo'qmi buni ko'rib chiqyapti. Ahmad Aliyevni, Dilshodni himoyaning boshi bilan zarba berdi. Qo'lidan qaytdimi, tegdimi? Tizzaga ham tegdi, qo'lga ham orada tegib qaytdimi yoki faqat tizzadan qaytdimi? Penalti belgiladi hakam. Penalti belgiladi va qizil kartochka ko'rsatyapti Dilshod Ahmad Aliyevga. Demak, qo'lga to'p tegdi. Diqqat bilan vaziyatni kuzatamiz. Turon OKMK zarba beruvar. Xurshid Muxtorov hisobni tenglashtirdi. To'pni darvozani markaziy qismiga urdi Muxtorov. Mana-mana Muxtorov chap oyog'ida kuchli tarzda to'pni darvozaga joyladi. Markazga tepdi. Juda kuchli tepdi. Degadoyev yolg'izlanib qoldi. Denis ulgurmadi qaytishga. Pas aniq bo'ldi. Lolxon Toshmirzayev oldinga o'tib boryapti. Tepdi, to'p o'tmadi. Borsa kerak. 8 daqiqa qo'shib berildi. Mirjaxon Mirahmadov kirib boryapti jarima donchasiga, pas berdi. Gadoyev G'iyosovga, Xurshid orqaga cho'zib yuborildi. Endi yuqoridan Mirjaxon zarba berdi, to'p noaniq ketdi.